qonun talabini bajarmaysiz. Qo'y, varkatmi? Varkatmi? Yo, tushunmadim. Varkatmi? Qo'y, varkatmi? Nima haqqim bor qatl olishga? Men uryapsan. Ko'rasan, nima haqqim bor? Shundan uryapsan. Iltimos, 20 soniya vaqtni o'z sog'lig'ingiz uchun ajrating. Agarki bu sizga kerak bo'lmasa, oila a'zoyingiz yoki do'stingizga kerak bo'lishi mumkin. 100% kafolatli. Sochingiz to'kilyaptimi? Soqolingiz chiqmayaptimi? Ozmoqchimisiz, semirmoqchimisiz, bo'y o'stirmoqchimisiz? Taningizda turli xil oq dog'lar bormi? Gijjaga qarshi kurashmoqchimisiz? Erkaklarda uchrab turadigan turli xil o'ralagik muammolar bormi? Biz bilan bog'laning. Mahsulotlarni O'zbekiston va Rossiyada 1 soatda yetkazib beramiz. Ko'rsatdim deyapman. Hop, biriktirilgan hujjat ko'rsating. Men senga yana bir marta aytaman. Men fuqarolik talabi so'rayapman. Meni so'rayapsan. Ota inspektor Xolmatov Jo'xir. Shotki biriktirilgan. Jo'xir, Jo'xir emas. Men otam qo'ygan ismim bor. Jahongir. Jahongir. Tushuntiraldimmi? Tushuntiramadim. Biriktirilgan hujjat. Biriktirilgan hujjatni ham ko'rsatdim senga. Qani? Ko'rsataman nomini. Qayda jarima maydoniga? Yo'q, meni qayda olmaganingiz. Yoqing ishingizni. Nimani? Ishingizni yoping. Qayda jarima maydoniga? Biriktirilgan hujjatni ko'rsataman. Ha, ko'rsataman ham senga. Ukam, mana shunday qilib bashiringni ko'rsataman. Tushundingmi? Ovozsan? Ha. Olur. Olur senga hujjatlarni. Yaxshi bo'lib ketadi, ukam. Qonolay qotgan muomalasi deymi? Yaxshi bo'lib ketadi. Ko'rmadi inson qotgan muomalasi bu. Alfiyzni kujoysan, hamma ko'rsin. Jahon yuzlarini olib qo'y odam shu insonni. Jahongir, yaxshi bo'lib ketadi. Yarashadigan, yarashadigan ish qilgilaring. Mashhur bo'lasiz, xudo xolisa. Sen ham mashhur bo'lasan, ukam. Bemalol. Tushundingmi? Men yo'qotadigan narsam yo'q, okey. Men ham yo'qotadigan narsa yo'q. Okey, to'g'ri. Tushundingmi? Tushundim. Chiroyli muomala qilib, chiroyli tushib gaplashdik. Mana ham gaplashdik. Tegishli chora ko'ring dedim. Qizcha chora o'tyapsan dedingiz, to'g'rimi? Yaxshi, qizilga o'tyapsan, yonida sheringing ham turmo. Sarq o'tyapmiz aka, iltimos, okey. Sarq o'tyapmagan gap bo'ldi. Ha, bo'ldi. Xudoda, ha, Xudodan qo'rqasiz. Nechta xil gapirasiz endi? Ha, sen ikki xil gapiryapsiz. Siz gapiryapsiz, men gapiray. Ha, kim gapiryapti o'zi? To'xtatasiz. Qizil chora o'tyapsan uka. Okey, to'g'ri. Qanaqa chiroq qo'yibdi? Men gapiryapsiz, gapiryapsiz. Qanaqa chiroq o'tyapti? Men gapiryapsiz, gapiryapsiz. Yoningdagi guvohlik berib turibdi-ku. Qizilga kirib kelyapman. Men yana qizishmas. Ha, sen nima yana qizishmas? Qizil chora o'tyapsan, qizil chora o'tyapsan. Qorodi deysiz. Jahongirga keldim, qizil chora o'tayotgan bo'lsam, tegishli chorada ko'rdingiz, protokol tuzingni olman, to'g'rimi? Nima qilyapman? Noqonuniy ijro qilyapman. Qani protokol tuzganingiz, protokol tuzganingiz. Qani? Qontenga soldim, hozir o'sh tarafni prezidentga qo'l qo'yib, bayqorg'ona o'zingni, yo'q, men gapiraman. Borib, qo'l ham qo'yasan, noroziligingni ham bildirasan. Ha, men noroziman, aytaman. Ey, bayqorg'ona oldi, biriktirilgan haqida o'sha yerda qizil chora o'tayotgan. Men senga ko'rsatdim. Nimani? O'sha yerda biriktirilgan. Qizilga o'tganing uchun to'xtatolmasan seni. Yo'q, o'sha yerda biriktirilib qasi bir senga ko'rsatib beraman ukam. Hozir ko'rsata olmaysiz. Ha, so'y. Nima ko'rsatding ukam? Ko'rsataman, sen qayda? Oldin rulda harakatlangansan, jarima maydoniga. Men senga ko'rsatib beraman hammasini. Qo'yib tur, og'ir senga qo'yaman. Men bola olur. Aqli yo'q bu yerda. Nimasi? Qatti yurib o'tdi. O'nga qarab yurasiz, qo'y bola. Alohida bizni 22. Mashinada qizillarda to'xtashingiz kerak-da, tushunib qoldingiz. To'xtab yuring. Shunda gay xodimlar sizni to'xtatib chora ko'rmaydi. Ham yo'q, endi peshinada skaneringiz, kameraga olganingiz ko'rsatsangiz, siz chiroq o'tganim, men gap yo'q. Yashil chiroq. Siz o'zingizni gazingizni hujjat yo'li uchun javob berib qo'ying, bo'ldi, okey? Boshqa hech narsasi kerak emas. Bob o'tib boshlash gapiratdingiz. Siz chiroq o'tganingiz. Uzr, okey? Boshda sani qizil chiroq o'tganingiz. Siz tan olmasangiz nima qilay? Hujjatingiz yo'li uchun chora ko'raman. Boshqa hech narsa yo'q. Bo'lmadi, kamera bor, o'tgan keltirib beraman sizga. Bo'ldi, keltirib beraman, okey? Hali sudni keltirib beraman, shu mavzuni. Jim, bola, keltirib beraman. Bizda bormi? Siz gazga o'qimaganingiz to'g'risida. Nega gap bo'lishiga? Nimani gap? Nima ketmoqchi? Yo'q, to'g'ri. Siz chiroq ketishingiz bo'ldi. Ya, qizil chiroq gap bo'lishi mumkin emas, aka. Sarq o'tasiz. Sababga o'qaysiz. Sababi, siz qizilga o'tdingiz. Siz tan olgingiz kelmayapti. Mani videoni obligatoriy bo'lib keltirib beraman, bo'ldi. Bo'ldi, keltirib bering, bo'ldi sizga. Mani obligatoriy bo'lib keltirib beraman. Dalilni tekshiramiz, gazingiz hujjati yo'q, do'stlar. Bo'ldi, uning uchun mayli, men qayda olmasam ham. Jarimadoni borib turasiz, jarima to'laysiz, davlat belgilab qo'ygan qonun qoidasi. Ha, undan qochib. Bevosita siz ham men ham bo'ysunamiz shu narsaga. To'g'ri, to'g'ri. Davlat chiqadi. Davlatda yashaganimizdan keyin. Siz birovga tuhmat qilmagansiz. Ha, uzr, aka. Kimga tuhmat? Tuhmat qilmaydigan narsaning yozamiz mana. Yaxshi hujjat yo'q. Ya, birinchi savol qizil chiroq. Ha, qizil chiroq yozmaymiz, aka. Tan olmayapsiz. Voy. Ovozsan ishtirokni bilasiz. Men qaydaman, 1-2 chaq naryaga chaqirsam. Ey, nimaga qaydaman? Mashina siyovga qolsa shu yo'lda. Men nimaga qaydaman? Bo'lsinmaysizmi? Naryaga chaqiring. Ey, militsiya xodimi. Naryaga chaqirsinlar endi. Militsiya xodimi qonun talabini bajarmayapsizmi? Varkatmi? Ey, tushunmadim. Varkatmi? Qo'y, varkatmi? Varkatmi? Nima qilsin? Nima haqqim bor qatl olishga? Sen meni uryapsan. Ko'rasan, nima haqqim bor? Sen meni uryapsan. Nima haqqim bor qatl olishga? Ovozsan meni uryapsan. Ovozsan, bo'ldi. Tushkin pastga. Naryaga chaqir, naryaga chaqir. Qatl olishga haqqim bormi? Bo'ldi. Pastga tushsam. Chaqir naryaga. Ha? Na, kaldiroq ko'rdingmi? Olsam senga olib bo'ldi.
Nara chaqir, masalan bu san. Bu modeldagi odam uryapsan. Nara chaqirsan bu? Men tushunmayapman. Nima ekansan bu? Sen formada. Bu nara chaqir? 12500. Bu nara chaqir? 512500. Yaqin torta olsin, vaqt qiymasan o'zingni o'zing bir olmoqchisan. Tezlashtir, tez narat bilan kelgin. Nara chaqir bo'ldi. Tezlashtir. Bo'l, ovozsan olib tur, qo'ymasin yo'mkan. Qo'ymaydi yo'mkan. Sangi Tiyashir ko'rding hozir? Ha, sen urayotganing ham. Ha, mana syomka turdi, syomka. Ha, turdi, urganim syomka. Sen urdim men syomka turdi. Urdim sen. Kimdan yetdi? Ha, turdi. Mana syomka turdi. Ha, syomka turdi. Zo'rsan, zo'rsan. Mana zo'rsa. Men zo'rman, xudo. Ha, bo'ysunmaysan meni so'g'odim, xolaning talabini bajarmaysan. Men senga tortqich haqqing bormi? Haqqing bormi doktorga bo'ysunmaslikka? Men senga aytibman, jarim maydoniga qayda deyapman. Nega qaydamaysan? Sen nega o qizni chiroyli tutib turibsan? Men senga yana bir marta aytaman. Men senga yetishmayman bu, nara chaqirmayman. Yo, uzr og'ayni. Bo'ldi, ha. To'g'ri, evakuatorda ketasan hozir. Ha. Tak bo'ladi. Su. Telefoningda 1-2 qilaman men, sabr qiling. Sen bilan odam yo'qsa gaplashib bo'lmaydigan bo'lsa. Sen bilan ham gaplashmaydi. Boshni biluvchidan qaraydi. Tushunmadim. Nima deysan? Nima deysan, he? Erkak bo'lgan hayotda eshitdingmi? Erkak erkakman. Ha, erkak erkakman. Men ham erkakman. Lekin sandakalar bilan. Sandakalar. Eshitdingmi? Erkak erkakman. Sen yozdi, kim biladi? Basharinga yozib qo'yibsan, qabilonsan. Mana basharinga yozib qo'ygan shunaqa deb. Eshitdingmi? Sani basharinga yozib qo'yish kimligini. Basharinga kimligingni yozib qo'yibdi. Kelpiridan yozadi olsam, faqat qarab qaporatsiyaga yo'l olsam. Ha, kamera. Bo'ysunmasdan, he, olaver. Emal olaver. Ertaga ko'ramiz hamni sudda gaplashib. Ertaga senni ham ko'ramiz. Og'ani bo'ysunmaganligingga, bata qarshilik ko'rsatib, to'xtatib olayotganingga. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'pti. Siz zo'r, zo'r. Oke, mendan o'tdi. Men urdim sizni. Og'ani sizdan o'tdi. Ha, bekorda to'xtatib qo'ydik. Og'ir, og'ir, og'ir. Sizdan o'tdi. Ko'raman formadagi odamni urishni. Ha, to'xtator. Tezlashtiring. Ey, sen yarashadigan ish qiling. Og'ir, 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 nima? Ha. Saqma. Sen yarasadigan ish qilgin. Ertaga borasan. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lasizmi? Mani bayt qura oldirib, to'xtatdi-da. Mashinam keldin, olib ketib, olib qo'yibdi. Sizga chiroqdan o'tib ketib qo'yibdi. Berdi bo'lar. Mani og'zimdan tegishli chora ko'rgin desam, mashinam keldin, olib shlagbonga olib ketibdi hozir. Ha, noroziman bular. Men boshqacha muomala qilishdim. Nechiga deysiz? Olsam, olib turaver. Shu menga biriktirilgan dokument hujjat qaydasanda ko'rsatsanlar mayliman. Qatolojini operativni turibdi. Sen yonimda ko'tarib yurish uchun shu yerda so'ragin. So'radim, beg'uratmay ko'rsatdim. Siz borganda ko'rataman dedingiz. Qatta borganda. Shu yerda birga ketaman. Bo'lsa, sen so'radingmi? Mana guvohingiz, kamera syomka qildi. Bo'ldi, syomka qilaver, ukam.
Sen bo'ysunmaganingga javob bersang bo'ldi. Tushuntira oldingmi? Tushuntira oldim. Pastda to'xtatib turib, urib turtganing uchun javob berdim. Mana siyomka bor zo'rgalik haqida. Siz chaqib zo'rg'onlik qilib qo'ygansiz siyomka bor. Mana yetib keldim. Baytqo tepadaman. Toshkent viloyati 0615. Ha, 0615. Qasim Shohon Tohir deb sovraqimda. Sizlarga o'xshaganlar kelmaydi. Tashtirgina odam nasabini o'ynamasdan, ey. Tez-tez kel bu yoqqa. Chakra sizlarga o'xshagan xodimlar kerak sizlarga o'zi. Senga o'xshagan haydovchilar ham kerak, deb. To'pata, haydovchilar ko'p. Bo'lmaydigan. Ha, bo'lmagan uchun dokumentlarni sizga berdim. Qonuniy talabini bajarmaydigan. Olsam? Hamma narsani bajardik, berdik-ku pravalarni, o'zingiz ko'rsatdik. Ko'rsatdik sizga. Yozor endi dek qizil. Yozing deyapmiz, o'zingiz-ku. Talashma, talashma. Mana, voy. Ha, sizda-yu? Yo'q, uzr, og'ayni. Olsam? Olma, olma. Yam, deputat.